Biz sizni muhim sabab bilan chaqirgandik. Shu ikki yoshga nikoh o'qib bermaysizmi? O'zingiz o'qimaysizmi? Oy, men janozaga borishim kerak bo'lyapti. Yo, siz janozaga boring, men nikoh o'qib qo'yaman. Yo'q. Nikoh o'qiyman. Yoningizda o'tirgan suluv qizni umrlik yo'ldosh qilib olishga rozimisiz? Roziman. Ha, yaxshi. Kelin, sizni javobingiz? Roziman. Guvoh. Guvohcha. Hurmatli ikki yosh, властью данной Mahr. A? Mahr. Ha, mahr bo'yicha. Mahrga nima so'raysiz? Toyota Camry gibrid, полная комплектация, чистый Carfax. Uyalmaysanmi, yaxshi qiz Camry so'ragani? Kuyov bolani ko'ryapsanmi? Olib bera olmaydi bu senga Camry. Yo'q, mulla aka, olib beraman. Men va'da berganman. Sevgim uchun bariga tayyorman. Подкаблучник. Qancha berish kerak? 2-3 ming bersang bo'ladi. Hurmatli ikki yosh, объявляю вас мужем и женой. Можешь поцеловать невесту. Ey, masjidda emas. O'lib qolyapsanmi? Shoshma, uyda.